Men ninja sarimsoqman. Meni yeyish kerak emas. Karavot yonidagi paypoqchaning ichiga yashirib qo'y. Tun bo'yi o'zimning ko'rinmas fitonsid o'qlarimni otib, uyqungni mikroblardan himoya qilaman. Men serjant Fitomazman. Meni tezda tovonlaringga surt, ustidan esa zirh kabi issiq paypoq kiyib ol. Biz u yerda hammom hosil qilib, shamollashni haydab chiqaramiz. Men nok xolaman. Agar qorning burab og'riyotgan bo'lsa, meni qaynoq suvda cho'miltirish kerak. Ha, mening sehrli oltin suvcham qorinni tinchlantiradi va hammasini joyiga tushiradi. Bu juda mazali. Men sariyog' kapitaniman. Agar tomoq og'rib qichishayotgan bo'lsa, men issiq sutga sho'ng'iyman. Men erib, tomoqni ichkaridan ohista moylayman. Shunda yo'tal tomoqni qirib og'ritmaydi. Salomatlik uchun iching. Ushbu videoni yaqinlaringiz bilan ulashing va obuna bo'ling.